Assalomu alaykum, Fayzli oshxonaga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga tvorogli bulochkalarni, ya'ni vatrushkalarni o'zim bilgan va sinovimdan o'tgan oson, sodda retseptini ko'rsatib beraman. Demak, ishni xamir qorib olishdan boshlaymiz. Idishga 250 ml iliq sut, yarim choy qoshiq tuz, 1.5 choy qoshiq quruq drojja, 3 osh qoshiq shakar, 1 dona tuxum solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Va 350 gram unni oz-ozdan bo'lib solib, xamir qoramiz. Unni birdaniga savormaymiz, xamirning konsistensiyasiga qarashimiz kerak. So'ng 50 gram erigan margarin yoki o'simlik yog'ini qo'shib, yaxshilab mushlab boramiz va qo'lga yopishar xamir qoramiz. Endi xamir ustini qopqoq va sochiq bilan yopib, issiq joyga 30-40 minutlarga oshirgani olib qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, xamir 2 barobar kattalashib oshib bo'ldi. Endi stolga ozgina un sepib, xamirni teng 9 ta bo'laklarga bo'lib olamiz. Har bir bo'laklardan tekis va chiroyli zuvalachali yasab olamiz. Duxovkani listini yog'lab yoki pergament qog'oz qo'yib, listga xamirlarni orasini ochib taxlaymiz. Xamirlarni ustini selofan paket va sochiq bilan yopib, issiq joyga yana oshirgani 15 minutlarga olib qo'yamiz. Bu orada bulochkalar uchun tvorogli nachinkani tayyorlab qo'yamiz. Idishga 200 gram tvorog, 1 choy qoshiq vanilin, 3 osh qoshiq yoki tabga ko'ra shakar, 2 osh qoshiq qaymoq yoki bo'lmasa smetana qo'shamiz. Olasizlar, ikkalasini qo'shmasangiz ham bo'ladi va bir dona tuxum chaqib, yaxshilab hammasini venchik yoki blenderda aralashtirib olamiz. Shu bilan tvorogli nachinka tayyor. Bu orada mana zuvalachali ham oshib bo'ldi. Endi bulochkalarga mos stakanni olib, tegini yog'lab, ko'rsatilgandek stakan bilan bosib, xamirni o'rtasini chuqurcha qilib olishimiz kerak. Bir dona tuxum atalab olib, chetlariga surib olamiz. Chuqurchalarning ichiga bir osh qoshiqdan tvorogli nachinkani solib chiqamiz. Xohlasangiz, tvorogli nachinkani o'rniga jem yoki murabbo ishlatsangiz ham bo'ladi. Bulochkalarni oldindan 180 darajada qizitib olingan duxovkaga 30-35 minut chiroyli rangga kelguncha pishirgani qo'yamiz. Mana yumshoqqina, mazali, hammamiz sevimli bulochkalarimizdan biri bo'lgan vatrushkalar ham tayyor bo'ldi. Sizlar ham shu retsept bo'yicha albatta tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat.
Kanalimizga obuna bo'ling hamda Instagram va Telegram sahifalarimizga qo'shilib, yangidan-yangi retsept va uy bekaraligi kerakli maslahatlardan xabardor bo'ling. Hammaga xayr, salomat bo'linglar.